Assalomu alaykum aziz qishloqdoshlar, vatandoshlar va barcha musulmonlar. Hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Ushbu muborak ayyomda Alloh taolo barchaga mustahkam sog'lik, uzoq umr, oilaviy baxt va beqiyos baraka ato etsin. Qalblarimizga xotirjamlik, xonadonlarimizga fayz va baraka, yurtimizga esa tinchlik va osoyishtalik nasib qilsin. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun bir o'tirishimiz shunday sababchi bo'lib qoldiki, ro'za namozini mana bugun bayramga o'tiribdik. Mana ro'za tugadi bugun. Xudoga shukr, mana namoz kunlari 84 polni birikdi, past guruh, teba guruh hammamiz shu munosabat bilan shuga o'tiribdik. Mana do'stlar birigib xursandchilik to'lka mana праздникni zo'ri. Shu sababchi mana do'stlarni olib boramiz. Do'stlarni oldiga mana go'shtlar bilan. Mana do'stlarni ham ong do'stim, do'stlarni ham ong. Mana birinchi boshladik go'shtni mana sizib. Ro'za namoz bugun mana. Musofirchilikdan kelgan do'stlar bor, mana Haybullajon bor. Do'stlar hammasi tugal bo'lgan bugun Naimjon. To'lka праздник. Mana go'shtni ong do'stim. Birran gaplaringiz bo'lsa, kamchilik bizga aytavringizlar. O'zimiz bajaramiz. Shavkat Ulug'bek kelyapti. Bunisi yaqin, o'tinni yaqinasiz. May. Doktor, Rashid kimni kelyapti. Ha, gapiravering. Mana assalomu alaykum do'stlar, hammalaringiz yaxshimisizlar? Hayit namozlaringiz hammangizga muborak bo'lsin. Tabrik. Hammangiz oilangizga baxt, saodat, ishlaringizga omad nasib bo'lsa, yana kelamiz shunday o'tirishlar hammamizga nasib qilsin. Eng yomon kunimiz shunday bo'lsin. Vatanimiz tinch bo'lsin, dunyo tinch bo'lsin. Assalomu alaykum. Qo'shnalarim, tengqurlarim, hamqishloqlar. Buni qishlog'imizda xiyla obodonchilik bo'lyapti. Katta naharlarni tozaladik. Xudo xolasa mana maktabga remont ketyapti. Maktablarni ajoyib qilib remont qilyapmiz. Endi xudo xolasa niyatimiz bor. Asfalt ko'chalarni asfalt qilishga niyatimiz bor xudo xolasa. Ko'chalarni asfalt qilamiz. Qishlog'imizda xiyla obodonchilik bo'lyapti. Xalqimizdan, yelimizdan, hammadan iltimos qilamiz. Yosh bolalarimizni hammasini yaxshi yo'lga, maktabga borishlikka tarbiya qilaylik. Hammamiz o'zimizni qo'limizga hamma narsa. Har birimiz uyimizni, farzandimizni agar tarbiya qilsak, inshaalloh qishlog'imiz yanada yaxshi bo'ladi, yanada gullab yashaydi. Meni tilagim shunday. Do'stlar, sog' bo'ling. Mana bachlar, bugun nasib bo'lsa 2026-yil. Rahmat. Xo'p. Ro'zani oxirgi kuni bugun Namoz. bayram namoz kuni nasib bo'lsa, mana Do'xiya Qabodiyon jamoati bisolagi Dixayat qizini shunga toga o'tirdik. Mardumini jaralib, dam olib o'tiribdi. Xudo xolasa mana qiz nishonimiz obodonchilik belgi juda ko'p bo'ldi. Maktablar ariqlarimizni sozladik, maktablarni sozladik xudo xolasa. Nasib bo'lsa, bachlarimiz xeyli yaxshi obodonchilikka xudo xolasa. Hol kelajakka ham obod qilamiz, asfalt qilamiz xudo xolasa. Rahmat. Hammangni zamonimiz tinch, Xudoga shukr. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hammalaringni bayramlar bilan tabriklayman. Namozli bilan. Rahmat. Ya bir gapir, az gapirsa bo'ladi. Ikki ovoz, men do'stlar tabriklayman. Avvalambor assalomu alaykum tengqurlar. Hammalaringni bayramlaring bilan. Rahmat. Mana namozni ham oxir bugun o'tkaryapti xudo xolasa. Tengqurlar bilan birikkanmiz. Xudo xolasa yana akira mana shunday o'tiraylik. Hammamizga nasib qilsin Alloh. Rahmat. Tinchlik, omonlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana maktablarimiz remont bo'lyapti. Shu a'zoshlar gapi qo'shilaman. Hammaga tinchlik tilayman, shunday sog'lik bo'lsin. Omon bo'linglar. Tojikiston Bapesh. Laykni unutmasin bachchalar. Ilojon, Naimjon do'stlarni biriktirgan,
hammasini shunday biriktirib, maktabda obod qilgan. Endi oshnalar ichiga bitta yarim rais bo'ladi, bilasiz. Misol pilji ishiri shu, jugur-juguri, undek ham kerak odam, to'g'rimi? Haqiqatan ham do'stlarni biriktirib ketgan odam kerak. Mana shu Fazilxon Navro'zi Fazliddin do'stlarni biriktirib, maktabda misol bir sinfdanmi, ikki sinfdanmi hammasini bo'lgan tengqurma-tengqurlarga bizniki Xudoga shukr oldin bo'ldi 84 ga. Tushundingizmi? Fazilxon bilan bir suxan qiling, tamom. Rahmat do'stim, rahmat. Yo'q, mana gapni Naimjon so'rayapti. Qanday bo'lyapti? Rahmat Qanday do'stim. bo'lyapti? Yaxshi, juda obodonchilik, maktabimiz remont ketyapti. Juda yaxshi, Tojikistonimiz tinch, Xudoga shukr. Rahmat. Nima ham deyim boshqa o'sha? Tamom bo'ldi. Ha, obod bo'ng, ha, zinda bosh. Bir umr bitta o'tirish bo'lmagan, to'g'rimi aziz hoji? Gapiring o'zi. Ko'rko'chaga o'zingiz aytdingiz. Ha, mana shu bugun sababchi bo'lib aziz hoji kim bo'lishidan qat'iy 84 degan dedi, pasporti bo'lsa kelib o'tirsin. To'g'rimi aziz hoji? Biroz suxaningiz bo'lsa gapiring. Rahmat, endi sening gapiga qo'shamiz Nazirjon oshna. Mana do'stlar bilan bashcha o'tiramizda baribir. Ha, iya. Do'stlar baribir birga o'qiganmiz 20 buni 4 maktabga masalan 11 yil. Rossiyadan ham bor, pastdan ham bor, zirkal hamma shuga kelgan. Naimjon, sizga ham rahmat. Ishingiz bo'lsa amalga oshsin, Allohdan so'raymiz. Ishingizga omad. Bir ishingizga omad. Yelkangiz jil ko'rmasin, Naimjon, amon bo'ling.